Bugun Qashqadaryoga Hisor qo'riqxonasiga kelganman. Bu yerdagi eng muhim qadamjolardan biri bu balandligi 85 metr bo'lgan suv tushar sharsharasi hisoblanadi. Va mana ulkan o'sha sharshara. Xo'jagul ota 9 tomon yo'l oldik. Nasib qilsa 7-8 km keladigan tog' yo'ldan yurib ana shu cho'qqiga yetib bormoqchimiz. Mana shu tog' cho'qqisi orqasiga o'tamiz va yurishda davom etamiz. Yo'limizni chorak qismini bosib o'tdik. Qorga deyarli yaqinlashib qoldik. Mana bu cho'qqi biz ko'zlagan cho'qqi emas. Qorga yetib keldik. Mana shu qorlar erib biz ko'rib kelayotgan anhorni hosil qilgan. Borgan sari yo'limiz ham murakkablashib boryapti. Mana endi tik qoyalar bo'ylab yuryapmiz. Burgutlar uchib yuribdi. Hisor qo'riqxonasining cho'qqilarida. Mana o'sha biz ko'zlagan cho'qqi. Unga hozir 200 metr balandlik qoldi. 200 metr balandlik bu juda ham uzoq masofa, ayniqsa tog' yo'lida. Bu yerni tabiati esa hammasidan go'zal. Mana cho'qqiga juda ham bos qoldi, taxminan 50 metr. Judayam charchadim. Lekin ortga qaytish yo'q. Mana va nihoyat Sa'dullohxon Quronov tirmashib cho'qqiga yetib keldilar. Olqishlaringiz. Men cho'qqining ustidaman. Tevarak atrof kaftdagidek ko'rinib turar ekan. Birinchi marta bunday balandlikka chiqishim. Davron Ketojaliyev cho'qqiga bayroq tikdilar.